Assalomu alaykum. Davr 24 kanali o'z ishini boshladi. Agar kanalda birinchi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ng'iroqchi tugmasini bosishni unutmang. Bugungi dasturimizda 8-iyul kuni tashkil etiladigan charter reyslar jadvali. Ertaga 8-iyul kuni tashkil etiladigan charter reyslar: Toshkent-Seul-Toshkent, Minsk-Toshkent-Minsk. Migratsiya agentligi axborot xizmati xabariga ko'ra, parvozga konsullik muassasalari tomonidan fuqarolar ro'yxatga olinadi hamda O'zbekiston Airways kompaniyasiga taqdim etiladi va ushbu ro'yxat asosida fuqarolar samolyot bortiga kiritiladi. Chiptalarni fuqarolar parvozdan 4 soat oldin xorijiy mamlakatlarning xalqaro aeroportlaridagi O'zbekiston havo yo'llari aviakompaniyasining kassalaridan olishlari mumkin bo'ladi. O'zbekistonga kirib kelayotgan fuqarolar o'z xohishiga ko'ra 14 kunlik karantin muddatini davlat tomonidan bepul ta'minlanadigan karantin markazlarida yoki pullik mehmonxonada o'tkazishlari mumkin. Toshkentda terrorchilik tashkilotining 11 nafar a'zosi ushlandi. Davlat xavfsizlik xizmati va ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan mavjud jinoyat ishi doirasi Toshkent shahrining Olmazor va Shohontaxur tumanlarida o'tkazilgan hamkorlikdagi tezkor tadbirlar o'tkazildi. Bu haqda O'zbekiston 24 telekanalida xabar berildi. Unda Oliy sudning 2016-yil 26-sentyabrdagi qarori bilan mamlakatda taqiqlangan tavhid va jihod katibasi xalqaro terroristik tashkilotining 11 nafar tarafdorlaridan iborat yashirin guruh faoliyatiga chek qo'yildi. Aniqlanishicha, ushbu guruhni tashkil etgan shaxsning o'zi dastavval joriy yilning yanvar oyida diniy ekstremistik oqimlar va terroristik tashkilotlarning g'oyaviy rahnamolari bo'lmoq. Hozirda Suriya va Turkiya davlatlarida qo'nim topgan, asli qirg'izistonlik, taxallusi Abu Saloh bo'lgan Sirojiddin Muxtorov, shuningdek O'zbekiston fuqarolari bo'lgan Abdulloh Zufar, Zofir G'afforov va Sodiq Samarqandiy, Sodiq Muhammedovlarning da'vatlarini tinglab, ularning ta'siriga tushib qolgan, deyiladi matbuot xabarida. So'ngra o'z atrofidagi insonlarni ham bu yo'lga targ'ib qila boshlagan. Joriy yilning mart oyiga kelib u tavhid va jihod katibasi terroristik tashkiloti safiga qo'shilish uchun Suriya davlatiga chiqib ketishni reja qilgan va buning uchun o'ziga xorijga chiqish pasportini rasmiylashtirib olgan. Biroq tojli virus pandemiyasi tufayli O'zbekiston va Turkiyada joriy etilgan karantin choralari uning rejasini ro'yobga chiqishiga xalaqit bergan. Ta'kidlash lozimki, noqonuniy yig'ilishlar davomida guruh a'zolari internet tarmog'i orqali yuklab olingan ekstremistik mazmundagi materiallarni tinglab muhokama qilib kelishgan. Ularning bir nechtasi hijrat va jihod qilish uchun Suriya davlatiga borishga xayrixohlik bildirishgan. O'tkazilgan tezkor tadbirlar davomida guruh a'zolarining yashash manzillarida taqiqlangan diniy adabiyotlar va varaqalar, kompyuter, noutbuk, planshet, mobil telefon hamda flash kartalar borligi aniqlanib, ularda saqlanayotgan ma'lumotlarni ekspertizadan o'tkazish uchun protsessual tarzda rasmiylashtirilib olinganligi aytilmoqda. Hozirda tergov surishtiruv harakatlari olib borilyapti. Xitoyda tojli virusdan ham xavfli bo'lgan qora o'lat tarqaldi. Xitoy shimolidagi Bianur shahrida qora o'lat xavfining 3-chi darajasi e'lon qilindi deb xabar bermoqda RBK Sinhuaga tayanib. Kasallanish holati Ichki Mo'g'uliston Muxtor viloyatida qayd etilgan. Bayan Nur kasalxonasiga hayot uchun xavfli bo'lgan ushbu infeksiyaga chalingan bemor keltirilgan. Bayan Nur shahri sog'liqni saqlash qo'mitasi xabariga ko'ra, ayni paytda qora o'latning Bayan Nur shahrida tarqalishi xavfi mavjud. Shu munosabat bilan sug'urlar va boshqa hayvonlarni ovlash, ularni iste'mol qilish taqiqlanadi. Shuningdek, aholi tana harorati yuqori odamlarning to'satdan vafot etgani haqida rasmiylarni xabardor qilish lazım. Tibbiyot fanlari doktori o'ta xavfli kasalliklar bo'yicha mutaxassis bo'lgan rossiyalik Vladislav Jemchugovning aytishicha, Xitoy va Mo'g'uliston o'latning ming yillardan buyon tabiiy o'choqlari hisoblanadi. Uning so'zlariga ko'ra, Xitoyda qora o'lat tarqalganining hech ajablanarli tomoni yo'q. U yerda maxsus xizmatlar bor, Mo'g'ulistonda ham tegishli xizmatlar bor. Shunday ekan, buning hech qanday qo'rqinchli tomoni yo'q, degan u. Infeksionistning ta'kidlanishicha, Rossiyaning Osiyo mamlakatlariga chegaradosh ayrim hududlari, Oltoy, Tuva, Irkutsk viloyati ham qora o'latning tabiiy o'chog'i hisoblanadi. Bu haqiqatan ham tez-tez sodir bo'lib turadi. Kuzda Xitoyda, bizda esa bir necha yil avval Oltoyda sodir bo'lgan edi, deydi Jemchugov. Uning qo'shimcha qilishicha, mahalliy aholi sug'urlar, yumron qoziqlarni yeydi. Uning bildirishicha, hozirda Xitoyda harbiylar ishtirokida haqiqiy karantin e'lon qilinmoqda. Chunki qora o'lat xavflilik darajasiga ko'ra koronavirusdan ham birinchi o'rinda turadi. Ma'lumot uchun, qora o'lat kemiruvchilar, yumron qoziq, sug'urlar
kishilar, qum sichqonlari, dala sichqonlari va aholi yashaydigan joylardagi kalamushlarda yashaydigan burgalar orqali tarqaladi. Ulat mikrobi hayvondan odamga, odamdan odamga transmissiv yo'l bilan, masalan, burga chaqqanda, ba'zan kasal hayvon go'shtini nimtalaganda, shuningdek, ovqatga yaxshi tekshirilmagan go'sht ishlatilganda yuqadi. Kasallikning o'ziga xos xususiyati limfa tugunlarining og'riqli yallig'lanishi hisoblanib, buning ortida g'urralarga o'xshash bezlar hosil bo'ladi. Kasallikning inkubatsion davri 2-6 kunni tashkil qiladi. Qora ulatning tarqalishi odatiy usuli kalamush, burga, odam sxemasi hisoblanadi. Ammo o'tmishdagi keng miqyosli epidemiyalar paytida odam burga odam sxemasi bo'yicha ulatga chalingan kishi infeksiyaning manbasi bo'lishi mumkin. Alisher Shodmonov O'zbekistonda koronavirus hali eng yuqori cho'qqisiga chiqmaganini aytdi. O'zbekistonda koronavirus tarqalishi hali o'zining eng yuqori cho'qqisiga chiqmadi. Kasallar soni o'sishda davom etmoqda. Bu haqda Sog'liqni saqlash vaziri Alisher Shodmonov Qalampur o'z nashriga bergan intervyusida ma'lum qildi. "Yo'q, hali pik holatiga chiqqanimiz yo'q. Biz o'sishda davom etyapmiz", deb ta'kidlagan Sog'liqni saqlash vaziri. Shuningdek, vazir koronavirus bilan bog'liq hozirgi vaziyat va karantin cheklovlari qachongacha davom etishi mumkinligi haqida ham o'z fikrini bildirgan. Buni shu kungacha ko'plab olimlar bashorat qilishga harakat qildi, lekin birortasining taxmini to'g'ri chiqqani yo'q. Shuning uchun men ham bashorat qilmayman. Aytish juda qiyin, dedi Alisher Shodmonov. Vazir O'zbekistonda koronavirusdan saqlanishning muhim vositasi tibbiy niqob taqish, ozodalikka rioya qilish va ijtimoiy masofa saqlash ekanini aytib, kasallikning to'xtashi odamlarga bog'liqligini ta'kidladi. Hammasi sizu bizga, xalqimizga bog'liq. Aniq qoidalar bor, ularga rioya etilsa, itoat qilinsa, biz bu kasallik ustidan g'olib chiqa olamiz. Shundagina kasallikdan 2-3 oyda qutulib ketishimiz mumkin. Aks holda bu virus uzoq yillar davomida organizmimizda saqlanib qolishi mumkin, dedi Sog'liqni saqlash vaziri. Bir kecha dam olish narxi 20 million so'mlik joylar ham bor. Aziz Abduhakimov Bo'stonliqdagi dachalarning narxini tanqid qildi. Toshkent viloyatining Bo'stonliq tumaniga 2-iyul kuni tashkil etilgan press-tur davomida bosh vazir o'rinbosari, Turizmni rivojlantirish davlat qo'mitasi raisi Aziz Abduhakimov Bo'stonliqdagi dachalarning narx-navosiga tanqidiy munosabat bildirdi, deya xabar bermoqda Daryo muxbiri. Aziz Abduhakimovning ta'kidlashicha, koronavirus pandemiyasi bilan bog'liq vaziyat tufayli bu yil aholida chet elga chiqish imkoniyati deyarli yo'q. O'zbekistonning o'zida hordiq chiqarishga to'g'ri keladi. Shunday joylardan biri Bo'stonliq, biroq so'nggi yillarda hududdagi dala hovlilarda ijara narxi sezilarli oshib ketgan. Bo'stonliqdagi dala hovlilar avvallari xususiy uylar edi. Yillar mobaynida boshqa hududlarda yashovchilar, asosan toshkentliklar kelib, bu uylarni sotib olib, villa ko'rinishiga keltirdi. Oxirgi yillarda bu yerdagi dachalarning narxi 2 barobarga oshib ketdi. 2019 yili o'rtacha narxi 600-800 ming so'm bo'lgan joylar bu yil 1.5-2 millionga ham chiqqan. Bundan-da qimmat bir kecha qolib dam olish narxi 10-15-20 million so'm bo'lgan joylar ham bor, dedi bosh vazir o'rinbosari. Uning ta'kidlashicha, narxlarning bunday oshishi oqibatida aksariyat o'zbekistonliklar bu yerlarga kelib dam olishga moddiy jihatdan qiynalmoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda Bo'stonliqda dam olgandan ko'ra, masalan, Turkiyaga borib hordiq chiqarish arzonroqqa tushadi, degan e'tirozli fikrlarni ham o'qiyapmiz, dedi Aziz Abduhakimov. Ma'lum qilishlaricha, hududdagi vaziyatni o'zgartirish maqsadida prezident ko'rsatmasiga asosan yangi reja ishlab chiqilgan arxitektorlar va boshqa mutaxassislar tomonidan Chorvoq turistik zonasining bosh rejasi tayyorlangan. Rejaga ko'ra, aholiga qulay, arzon va xavfsiz sharoitlar yaratib beriladi. Shu nuqtai nazardan bu yerda infrastrukturani ham joyiga keltirish kerak. Yo'llarning sifatini yaxshilash zarur. Turistik zona bosh rejasida qaysi joyda dam olish maskanlari qayerda, barcha dam olish maskanlariga xizmat ko'rsatuvchi umum xo'jalik infratuzilmasi barpo etilishi ko'rsatilgan. Sanatoriya tipidagi dam olish maskanlaridan voz kechib, 3-4 qavatli zamonaviy mehmonxonalar qurish ko'zda tutilmoqda, dedi u. Monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi prezident va senatga hisobdor bo'ladi. Prezident farmoni. O'zbekiston Respublikasi prezidentining raqobat muhitini yanada rivojlantirish va iqtisodiyotdagi davlat ishtirokini qisqartirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi farmoni imzolandi. Farmon tovar va moliya bozorlarida raqobatni rivojlantirish, tadbirkorlik subyektlari faoliyati uchun teng sharoitlarni yaratish, oshkoralikni ta'minlash va davlat xaridi tartib-taomillarini yanada takomillashtirish
takomillashtirish maqsadida qabul qilingan. Farmonga ko'ra, O'zbekiston Respublikasi Monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi o'z faoliyatida O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati va O'zbekiston Respublikasi Prezidentiga hisobdor bo'lishi belgilanmoqda. Qo'mita quyidagi vazifalarni amalga oshirishda bevosita O'zbekiston Respublikasi Prezidentiga muntazam ravishda axborot kiritib boradi. Imtiyozlar, preferensiyalar va faoliyatni amalga oshirish uchun eksklyuziv huquqlar shaklida ko'rsatilayotgan davlat ko'magining samaradorligi ustidan davlat nazoratini amalga oshirish hamda ular raqobat muhitiga salbiy ta'sir etgan taqdirda ularni bekor qilish bo'yicha takliflar kiritish. Moliya vazirligi bilan birgalikda davlat xaridlari to'g'risidagi qonun hujjatlariga rioya etilishi hamda alohida tartib o'rnatilgan strategik ahamiyatga ega xo'jalik jamiyatlari va korxonalarning xaridlari ustidan davlat nazoratini olib borish. Davlat organlarining raqobat to'g'risidagi qonun hujjatlari talablarini buzuvchi qarorlarni bekor qilish va ularning mansabdor shaxslariga nisbatan chora qo'llash bo'yicha takliflar kiritish. Kartel kelishuvlari va til biriktirishlarini huquqini muhofaza qiluvchi organlar bilan hamkorlikda aniqlash va ularga chek qo'yish. Davlat ishtirokidagi xo'jalik yurituvchi subyektlarning tashkil etilishi ustidan nazoratni amalga oshirish. O'zbekiston Respublikasi Monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi raqobat va monopoliyaga qarshi kurashish sohasida chora-tadbirlar va siyosat uyg'unligini, erkin va raqobatbardosh bozorni shakllantirish bilan bog'liq tarkibiy islohotlarni amalga oshirishda hamda davlat xaridlari, davlat aktivlarini sotish jarayonida raqobat sharoitlarini ta'minlashda O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining makroiqtisodiy tahlil, tarkibiy o'zgartirishlar, moliya bank tizimi, davlat aktivlarini boshqarish, raqobatni rivojlantirish, tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash va kambag'allikni qisqartirish masalalari kotibiyati bilan hamkorlik qiladi. Iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligi bilan birgalikda mamlakat iqtisodiyotida va hududlarda raqobat muhitini yaxshilash, raqobat sohasidagi strategik ustuvor yo'nalishlar va vazifalarni belgilashda, shu jumladan institutsional islohotlarni amalga oshirishda o'zaro muvofiqlashtirilgan harakatlarni amalga oshiradi. O'zbekistonda AI-Saxon Lux markali benzin sotuvga chiqarildi. O'zbek neft-gaz aksiyadorlik jamiyatining UNG Petro korxonasi AI-Saxon Lux markali benzin ishlab chiqarishni boshladi. Bu haqda kompaniya xabar bermoqda. UNG Petro mas'uliyati cheklangan jamiyat direktori M. Musayevning ta'kidlashicha, AI-Saxon Lux benzini avtomobil dvigatelining faoliyatiga, shuningdek, uning chiqindi gazini qayta ishlash tizimiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Shuningdek, bir marta to'la bak yoqilg'i quyish natijasida 50 kilometrgacha ko'proq masofani bosib o'tishni ta'minlaydi. Avvalroq O'zbekiston tarixida ilk bora Euro 4 va Euro 5 sinfli ekologik toza ham sifatli dizel yoqilg'isining ishlab chiqarilishi yo'lga qo'yilgan deya xabar berilgan edi.